Tamamga bir bolaqla ötüp oldik. Ona bola sigirlada anchagina videomiz ko'p olib ketdi chunki ona bolani anchagina zo'rlari kirgan xudo xolasa bugun. Demak, bu qala tomonga o'tdik. Like bosib qo'llab-quvvatlab turib, quvvatlab turasizlar. Hafta kuniga payshanba 2022 yilning 30-iyun kuni. Yosh ko'chat buqachalardan boshlaymiz. Xudo xolasa o'q qarab ketaveramiz yuqoriga qarab, gigantlariga qarab. Buqachalar qanchadan bo'ldi? 6.5 ga 7.5. Demak 7.5 million so'm mana bu ikkalasi 7.5 million so'mdan narx aytilibdi. 6.5 million so'm mana buni saytda. Bunisini sal oriqroq, ularni e'tibordan yaxshiroq ham bo'yigan balarroq. Bo'yi basti 18 atrofiga chiqib qoladigan, bunisi 15. 3 ta bor akamizga, uchalasi ham. Demak 2 atrofi quruq ochoqqa keyin yemga olinadigan variant buqachalarimiz. Bozor qanchadan so'radi? 67'den 7 milyon. Hoş, 67'den 6 milyon 700 milyon bu ikilasiga bozor narx bergan. Bunu 56 5 milyon 600 milyon bozor narx verdi. Demek verilmagan bu kaçalarımızda. Hoş bu kaçalarımızda ama orka tamamını ötüp görürüz tamam. Bana, orka kısmını görmüşüm. Hoş, bunlar yan kutu şuna. Bana, bana orka kısmını görmüşüm. Uçalası yan, çorsun. Ay bir sal oruklu ki, sal bal yiyin verip durulsa bula. Ancak ne itibadan tavırla bulasın. İkilasın. Yana bor mu ola? Demek akamızı uylardan xolası borup ayrı olsa oluşarız mümkün yana önde bor eken demek. Xoğla ucu borup ayrı çertip çertip olsa yan boladı akamız uylardı. Nomor ayet 99 dek. 950. 77-85. Telefon klasında demek narfları kilistiri berladı. Kiyingi bu kaçalarımız götürmüz. Köçat bu kaçalarımız bulayam. Tahminen bro 2 atrofu kuru hoş yok ki emge olunadigan variant bu kaçalarımızda. Narfları kaçadan böyle hormak. 7 milyon 800 bin so'mdan narx aytilibdi. 7 milyon 800 bin so'mdan. Mana bu qachalarimiz ko'rinish. Bo'yi basti 1.20 dan sal oshadi, 1.25 ga yetmaydi. 1.21, 1.22 atrofiga chiqib qoladigan taxminiy bo'yi bu. Taxminiy bo'yini aytaman mana. Bozor qanchadan so'radi? 7 milyon so'mdan. Demak 7 milyon so'mdan bozor narx bergan, berilmagan bu qachalarimiz. Mana bu yoq tomondan ko'rsataman, qaysi tomondandir quyosh, qaysi tomondandir to'liq ko'rinmaydi bu qachalarimiz. Xo'sh, qanchadan bermadik dedingiz? 7.5 milyon. Xo'sh, qorasin demak 6.5 million so'm bozor narx bergan, qiziliga 7 million so'm bozor narx bergan. Demak berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladi. Bormi nomrimiz? 91. 91lik. 924. 86. 98. Telefon klassidan narxlar kelishtirib beriladi. Ikkita yosh o'qituvchimiz ikkalasi ham xo'sh, o'quvga tayyor qarib desak ham bo'ladi. Xo'sh, bu yerda 1.20 dan o'tadi. Keyingisi Shved Paroda qancha bo'ldi akam? 8 million. Demak Shved Parodalarga qiziquvchilar, oltinchi kulkalarimizda 8 million so'm narx aytildi. Bu yerda 1.20 atrofiga chiqib qoladi. Mana orqa qismini ko'rish. Bozor qancha so'radi buni? Bozor qancha so'radi? 7 gacha. Demak 6 million 900 ming so'mdan 7 million so'mgacha bozor narx bergan, berilmagan qochalarimiz. Umumiy ko'rinishi mana shu oftobligi uchuncha ko'rinmayapti baribir nima bo'lsa. Bormi telefon nomer xo'jayin? Telefon nomer bormi? Yo'qmi? Aka bozoringizni bersin. Xo'sh, ko'chat buqachalarimizdan. Bo'yi basti 18, 16, 18 ga tortadi mana bu. Narx qancha bo'ldi to'g'ri buni? 8 million so'm narx aytilibdi mana. 8 million so'm. Yosh ko'chat buqachalarimizdan. Mana. 1.20 gacha bormaydi, 18 atrofiga chiqib qoladi bu. Qancha so'rayaptilar? 7 dan oshiroq. Demak 7 million so'mdan sal yuqoriroq bozor narx bergan deb berilmagan. Mana bu qismni ko'rishingiz kerak. Chorson. Bo'ladigan buqachalarimizda ko'chat yoshgina bu. Mana bu yoq tomondan ko'rinishi. Xo'sh, akamiz sog'lomligiga garantiya beralar. Buqachamiz zo'r. Yosh, taxminan 9 oylik. 1 yosharga yetib yetmagan. 1 yoshar bo'lganmi yo'qmi? Bo'lgan 1 yoshar. Telefon nomeri bormi to'g'ri? Ayting. 94. 94lik. 541-00. 541-00. Telefon klassiga kimga ko'chat bu qachalardan kerak bo'lsa, 1 yosh atrofidagi bu qachalarimiz. Bular kimdan ekan, sizlarmi? To'g'ri qanchadan bo'ldi bular? 8.5dan. 8.5 million so'm. Keyingisi 9 million so'm, ikkitasi 8.5 million so'mdan narx aytilibdi. Uchalasi ham yosh bu qachalarimiz bular. Bozor qanchadan so'radi to'g'ri? Mana bu ikkovini 14 so'rabdi. Aha, bu ikkovini 14. Unichi? Uni 8.300 so'radilar. 8 million 300 ming so'm keyingisiga narx berilgan, 14 million so'm bular ikkalasiga bozor narx bergan. Hozir bosh qismini o'tib ko'rsatay shuni. Xo'sh, demak, keyingi buqamiz 10 million so'm so'rabdi mana. Akamizga demak 4 ta. Xo'sh, 4 talasi ham boquvga tayyor buqalarimiz. 4 talasi ham boquvga tayyor buqalarimiz. Yosh buqalarimizdan hammasi. Xo'sh, bunisini bo'yi bosib 1.25 atrofiga chiqib qoladi.
Telefon numarası hazma aka? 90'lik. 42. 71 72. Telefon qilasiz demak. Kimga ma'qul narxlari kelishtirib beriladi. Otday turibdi mana bu qachon. Bu qachaga yetib boringlar. Xo'sh, bunday qalasiz sal bunga qaragan kishilar bor. Bu yirik buqamiz mana unisi, kattaroq va. Xo'sh, demak, keyingi sizlarga o'tib ketaveramiz. Greyford. Greyford paroda buqalarga qiziquvchilar bo'lsa, Greyford parodalarimiz mana ular. Xo'sh, bu yasti 1.20 atrofiga chiqib qoladigan 1.18. 1.18 1.20 atrofiga chiqib qoladigan 4 so'm buqalarimiz. Ularning narxi qanchadan bo'ldi, xo'jayin? Qancha? 10 million so'mdan. Bozor qancha so'radi? 82 dan berilmadi. Demak 8 million 200 ming so'mdan bozor narx bergan, berilmagan. Unchalasini ham bo'yibasi bir qil desak ham bo'ladi. Faqat e'tibordaniga o'zgina farq qilishim. Joy bo'lsam o'lchab beramizmi yo'qmi? Qanchadan? 40 ming so'mdan. Bormi telefon nomer? Bozorni bersin. Xo'sh, demak, keyingi buqalarimizga o'tib ketaveramiz. Videolarimizni to'xtatib o'tirmaymiz, chunki bu qachalar anchagina serob desak ham bo'ladi buqalarimiz. Qancha bo'ldi, xo'sh? 11 million so'mdan haydilayotgan buqalarimiz. Bo'yibasi 1.27 atrofiga chiqib qoladi. Xo'sh, buqamizni bosh qismiga e'tibor qilasizlar. Taxminan 1.5 yosh atrofidagi buqalarimiz 11 million so'mdan haydiladi. Mana umumiy ko'rinish buqamiz. Bu yoq tomondan qitta to'liqroq ko'rinar ekan, u yoq tomon oftobligi uchun uncha ko'rinmaydi. Qancha so'radilar? 9 million so'm. Demak, boqishga tayyor buqalarimizdan 9 million so'm bozor narxi bergan, demak, berilmagan buqalarimizdan. 9 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shsa. Olasizlar, sizlar yemga tashlaysizlarmi? Bormi nomer? Telefon bormi? Ayting. 97'lik. 815. 860. 0499. 91. 91. 0491. Telefon qilasizlar demak, narx kelishtirib beraman. Angusga qiziquvchilar demak, mana unisi Angus manimcha. Bu hozir egasidan yana so'raymiz buni hozir. Bo'yibasi 1.25 atrofiga chiqib qoladigan manimcha Angus parodalari. To'g'ri narx qancha bo'ldi buni? Yaxshimisiz? 13 Angusmi? Angus 13 million so'm narxi aytilibdi. Xo'sh, bu yasdan chigini yirikroq o'qigan Angus'larimizdan. 13 million so'm narxi aytilibdi. Hozir orqa qismini ham o'tib ko'rsatamiz mana bu qachamiz. Xo'sh, mana orqa qismiga e'tibor qo'ying. 4 so'm. 4 so'm deganimiz orqasi kengroq. Xo'sh. Oyoqlarini ko'rinishi. Angus parodalarga tez yuk oladigan parodalarga qiziquvchilar deb bo'lsa, demak, tez yuk oladigan paroda bu qachalarimiz. Bozor qancha so'rayapti? 11.5 gacha. 11.5 million so'mgacha bozor narxi berish. Jivoy bo'lsa o'lchab beramizmi? Qanchadan? Jivoy bo'lsa qancha bo'libdi bu? Jivoy bo'lsa qancha bo'libdi? Bilmayman. Bilmaysizmi? Telefon nomer bormi? 44 bo'libdi jivoy bo'lsa. Yo'q, 32 deng, ya? 38. Hadi Angus'la masala farq qiladi-da, Messi'la 32 almashasiz-ku. 32 bermay 38 berib qo'ysin. Messi'lanimi? Ha. Bormi nomer ayting? 94. 94'lik. 544. 544. 4920. Telefon qilaverasizlar. Narxlari kelishtirib beriladi. Mana. Xo'sh, demak, keyingi buqamiz o'lchan olibdi mana bu buqamiz. To'g'ri jivoy bo'lsa olibsizlarmi buni? Ayoq tushdi buni. Zuvoy besga gaplashibdi. Zuvoy besga gaplashibdi. Salom alaykum. Qara dostum, sollayasin. Ey xo'jayin, Zuvoy besga gaplashdingizmi? Qancha kilo chiqdi buqa? 420 kilo. 420 kilo chiqdi demak. Arafta ko'rsatmaymi uni? Bo'ldi, gapi yo'q. Hozir buqacha qancha bo'ldi? 9 million so'mdan narxi aytilayotgan buqachalar. Yaxshi chiqmaganda oxir. Nima uchun yaxshi chiqmadi? Telefon bo'libdi, ish bo'libdi, ish. O'ta ma'lum. Xo'p, xo'p aka. Xo'sh, narxi qancha dedingiz? 9 millionmi? Bozor qancha so'radi? 100 kam 8 million. 100 kam 8 million so'm bozor narxi bergan buqachalarimizdan. Olasizlar, sizlarga yemga tayyor buqalarimiz. Nechi kilo? 280 kilo jivoy bo'lsa ekan buqachamiz, demak. O'lchangan buqachalarimiz 280 kilo.
Olasizlar sizlar 20 ta yorib qochalarimizdan. Xo'sh, bormi nomerimiz? Bozoringiz bersin desin. Sağ bo'ling. Xo'sh, demak, keyingisi Galstein manimcha bu. Galstein mi mesni mi? To'g'ri? Galstein mi mesni paroda mı? Mesni paroda. Narx qancha? 15 milyon so'm narx aytilyapti. O'zimizning mesni parodalarni Galsteinga to'qmasdi-yami? Endi men premyerni so'radim bu qachon. Mana bosh qismini ko'rinsin. Qizil ola paroda bu qachalarimizda. O'zimizning mesni paroda. 15 milyon so'm narx aytilyapti. Taxminan 1.5 yosh atrofida bu qachalar. Mana orqalardan ko'rinsin qachon. Hop. Demak, bitta Greenforddan bor ekan. Greenford paroda bu qalaga qiziquvchilarga demak, Greenford parodamiz mana. Bo'yibasti 1.25 atrofiga chiqib qoladi. Qancha bo'ldi to'g'ri bu? 16 milyon aytilishimi? Demak 16 milyon so'm narx aytiladi. E'tibordaniga e'tibor qiling. Yaxshi bo'qilgan, yana dalshi boquvga tayyor desak ham bo'ladi. Yana dalshi boqsa bo'ladi bu qachon. Greenford paroda bu. Qancha so'radilar? Narx qillami? 14 mi? Demak 14 milyon so'm bozor narxi. Berilmagan demak 14 milyon so'm mana shu qamzi. Mana orqalardan ko'rish. Havli kol buqalarımız 21 milyon so'm narx berilibdi mana shu buqamizga hozirda 21 milyon so'm. Demak mana shunisini o'ziga 21 milyon so'm egasi 22 so'rayapti demak berilmayapti 21 milyon so'm akalarimiz hozirda narx beribdi mana shu buqamiz. Bunisi ham havli kol gigant buqalardan boqilgan buqalarimizdan bular. Hoppa mana havli kol parodalarga qiziquvchilar bo'lsa mana havli kol parodalarimiz mana. Живой вес taxminan o'lchanmagan dedilar. Agamiz o'lchanmagan ekan 21 million so'm so'ralyapti o'zi mana shu qalarimiz. Bular havli kol paroda. Xo'sh, demak, simental paroda buqachalarga qiziquvchilar demak. 16 million so'mdan narx aytilyapti. Uchalasiz bularchi? Qanchadan? Bunisi 25. Bunisi 33 25 ga urug'chilik uchun yaraydigan parodalarimiz mana ular simental parodalar. 21 demak bunisiga 27 mi 28 28 berdilarmi? 28 million so'm keyingi simental parodalarga mana. Simentallardan kimga kerak bo'lsa bu yubasti 128 130 dan ham o'shadi. O'sha yoqdan kelgan chetdan kelgan ekan bu qochalarimiz bular. Bozor narx berganigacha aytdi. Shu ikkovimiz sizga hozir. Uchi bu kishiniki bu. Telefon nomeri ayting. 94. Живой вес o'lchandimi yo'qmi? 730 kilo. 730 kilo shunisini o'zi. Bunisichi? Bu 620 kilo. 620 kilo keyingisi mana. 620 kiloga 730 kilo. Живой весi bularni taroziga tortilgan o'zi. Ayting 99lik. 947. 00072. Telefon qilasizlar demak narxlari kelishtirib beriladi mana. Buqachalarimizni ko'rinishi. Живой весгача o'lchangan xohlovchi mana olib darishib boqsa bo'ladi buqalarimiz. Mana orqalardan ko'rinishi. Xo'sh, buni qancha so'rayaptilar, to'g'ri? Buni 15 so'rayapti. 15 so'rayapti. 15.5 15 million so'mgacha bozor narx bergan, demak, berilmagan buqalarimizdan. Mana simental parodalardan bu. Xo'sh, bormi nomerimiz? Живой вес o'lchandimi yo'qmi? Yo'q. O'lchanmadi. 90. Shuni aytyapsizmi, aka? Shunaqa bor, ha, bor ularga. 94lik 201.078. Telefon qilasizlar demak narxlari kelishdi. Uf, changul ketdi. Kelishtirib beriladi. Chorson buqachalarimizdan, mana orqalardan ko'rinishi buqachamiz. Bular degan chorson buqachalarimizdan. Bu buqalarimiz uchun ham akamizga telefon qilsangizlar bo'ladi, nomerlarini qoldirdik.